Krediti yo'q, muammosi yo'q obunachilar uchun yangi muammo, yangi problema deydiki. Yili noma'lum bilan topib qo'ydim mana. Yo'q yili. Dokumenti ham yo'q, yili ham noma'lum. Lekin mana motor, radiator, stator, hamma narsalari joyiga turibdi. Mana bu двор ham yangi qo'yilgan ekan. Qo'yilasi buni. Avtopilotdan qo'yilgan mana rul, 06 torpeda. Magnitofon, kolonka hammasi joyiga, 06 torpeda. Xullas, Mithun Chakrabortini ham rasm bu mana bu yoqqa. Laboylari butun, потолок lari yaxshi. Oynalari ham allambalo bir nimalar qilingan mana. O'sha zamonni olibdi mashinalardan-da. Чисто toza benzinga yurgan bu. Metan, gaz quyilmagan, propan benzinga yurgan. Rangi ham yangi Epsga 2018 chiqqan нос цвет Captiva rangidan. Мокрый asfalt emas bu, нос цвет. Dokument hech balosi yo'q buni. Ustoga olib borib amallab yuddirolsa bo'ladi. Narxi 3 million so'm. Olaman deganlar bo'lsa, telefon qilsanglar, сразу baraka qilib beraman buni. Faqat tortishga bitta mashina olib kelasizlar. Bir kishi surolmaydi buni. 1 tonna bu jonivor.